Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan Bulolbek. Hozir sizga ulashmoqchi bo'lgan mavzuimiz Amerika va Eronning o'rtasida bo'lib o'tayotgan urush qanday tus olib bormoqda. Va bundan tashqari, hozirgina Donald Trump Eron bilan biz jang qilmaymiz va biroq ularni iqtisodiyot bilan yengamiz dedi. Va yana bir xabar, Putin o'zining qiruvchi samolyoti va kemalarini Yaqin Sharqqa kirgizib bormoqda va bu degani Eronga o'zining yordam qo'lini cho'zmoqda degani. Ukrainaning samolyoti Eronning osmonidan qulab yerga tushdi va uning bortida qancha inson bor edi, qanchasi halok bo'ldi va buning sababchisi kim? Ushbu urushning O'zbekistonga ziyoni bormi va biz ham shu urushga qatnashamizmi? Va shu kabi bizda tezkor xabarlar vaqti, qani marhamat eshitamiz. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Eron Amerika harbiy bazalariga hujum uyushtirgach, Tramp xalqiga murojaat bilan chiqdi. Donald Trampning birinchi bo'lib aytgan gapi shu bo'ldiki, Eron tarafdan amalga oshirilgan raketa hujumlari tufayli birorta ham amerikalik askar jabr ko'rmagan. Baziga yetkazilgan zarar ham arzimas. Qolaversa, Tramp Eronga nisbatan o'ta shafqatsiz sanksiyalar qo'llanganini ma'lum qildi. "Men to'ki Amerika prezidenti ekanman", dedi Tramp. "Eron yadro quroliga ega bo'la olmaydi." U yana Eronni terrorizm xomisi sifatida qoralab, NATO bilan birgalikda terrorga qarshi kurash davom etishini bildirib o'tdi. Tramp Yevropa, Xitoy va Rossiyani ham Eron bilan yadro dasturi kelishuvidan chiqishga chaqirdi. Eronni to'xtatish uchun, dedi u, Fransiya, Germaniya va Rossiyani birlashtirish payti yetdi. Tramp aytdiki, Amerikaning ixtiyorida juda katta va qudratli raketalar mavjud. Gipertovushli raketalarni ishlab chiqarish harakatlari ham boshlangan. Amerika hozir dunyoning eng qudratli va yengilmas davlatidir, dedi Tramp. Qurolning zo'ri ham bizda, ammo bu Eronga qarshi o'sha qurollarni ishga solamiz degani emas. Biz rasmiy Tehron bilan tinchlik bitimi tuzishga hozirmiz. Biz urush emas, tinchlik tarafdorimiz, degan Tramp. Iroq tashqi ishlar vazirligi Eron elchisini yaqinda Amerika harbiy bazalariga qilingan hujumlar masalasida chaqirmoqchi. Iroq prezidenti Barham Solihning gapiga qaraganda, zudlik bilan Eron Islom Respublikasi elchisi Tashqi ishlar vazirligiga chaqirilib, masala ko'ndalang qo'yiladi. U aytib o'tdiki, Iroqning mustaqilligi daxlsizligiga raqna solishga hech kimning haqqi yo'q. Biz Iroqni o'zaro hisob-kitoblar maydoniga urush o'chog'iga aylantirishlariga yo'l qo'ymaymiz, dedi prezident. Har qanday ko'rinishdagi nifoq va janjallar Iroqdan narida bo'laversin. Bizning davlat ikki davlat o'rtasida jang olib boriladigan plasdarm emas. AQSh va Eron o'rtasidagi mojarolardan so'ng Rossiya Yaqin Sharqqa o'zining samolyotlari va kemalarini yuborishga qaror qildi. Urush holatida Rossiya o'zining Sea-Turius havo hujumidan himoyalanish tizimi bilan AQShning F-35larga qarshi turishda Eronga yordam beradi. Shavkat Mirziyoyev Ukraina va Eron prezidentlariga hamdardlik bildirdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tehron shahri yaqinida Ukrainaning yo'lovchi samolyoti qulashi oqibatida ko'plab insonlar halok bo'lgani munosabat bilan Ukraina va Eron prezidentlariga hamdardlik maktublari yo'lladi. Davlat rahbari marhumlarning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etdi. 8 yanvar tongida Eronda Ukraina xalqaro avialiniyalarining Tehrondan Kiyevga parvoz qilgan yo'lovchi samolyoti halokatga uchradi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, samolyot bortida 176 kishi bo'lgan, yo'lovchi va ekipaj a'zolaridan hech kim omon qolmagan. AQSh va Eron urushidan O'zbekistonga zarar bormi?
So'nggi kunlarning eng shov-shuvli va tahlikali xabarlaridan biri AQSh va Eron o'rtasida urush ochilishi haqidagi yangiliklardir. Xo'sh, bundan O'zbekistonga qanday zarar bo'lishi mumkin? Ushbu tarang holat tufayli dunyo bo'yicha neft narxi oshishni boshlagan, bu esa ko'plab davlatlarning iqtisodiyotiga salbiy ta'sir qiladi, jumladan O'zbekistonga ham. Birinchi navbatda benzin narxi oshishi mumkin. Bundan tashqari Erondagi Chobahor bandargohi ham xavfli hududga aylanadi. O'zbekiston esa katta temir yo'l orqali shu bandargohga va keyinroq ochiq dengizga chiqib savdoni rivojlantirishni rejalashtirayotgan edi. Eron BMTga murojaat qildi, urushni xohlamaymiz. Rasmiy Tehron BMT Xavfsizlik Kengashiga maktub yo'llab, AQSh bilan urush boshlashga urinmayotganini ma'lum qildi. Bu haqda Anadolu agentligi xabar bermoqda. Biz urush boshlashga harakat qilmayapmiz. Eronga qarshi har qanday harbiy avanturaga qarshi javob qaytarishga tayyor ekanimiz haqida ogohlantiryapmiz, deyiladi maktubda. Eron davlat televideniyasi xabariga ko'ra, ushbu maktub AQShning Iroqdagi ikki harbiy bazasiga raketa zarbasi berilgandan keyin BMT Xavfsizlik Kengashi va bosh kotib Antonio Guterishga yuborilgan. Eron tashqi ishlar vaziri Javod Zarif avia zarbalar xalqaro qonunlar doirasida amalga oshirilganini bildirdi. Eronning o'zini himoya qilishi BMT nizomining 51-moddasiga tayanadi, deya yozdi u Twitterdagi sahifasida. Vazirning ta'kidlashicha, Eron urushni xohlamaydi, lekin har qanday hujumga qarshi o'zini himoyalashga tayyor.